بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu va taologa hamd sanolar, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salotu salomlar. U zoti sharifga ergashgan sahoba ikromlardan Haq subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Qiyomatga qadar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahobalariga ahli sunna va jamoa e'tiqodida ergashgan islom ummatiga Allohning nusrat, najoti, rahmati bo'lsin. Qadirdon birodarlar, shu voqea hodisalar ichida bir sahobiy Jalilning voqealari to'g'risida savol bo'lgan edi. O'sha voqea hodisani ochib, tariximizda unga aloqador bo'lgan ba'zi mavzularni gaplashsak. Keyin inshaalloh jonli efirdagi savollarimizni ham javoblariga kirishlikka harakat qilamiz. Sahobiy Jalillar dan birlari Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhu. Bu zoti sharif Nabiy sallallohu alayhi va sallamning elchilari safidan joy olgan sahoba. Nabiy sallallohu alayhi va sallam risolat omonatini islom ummatiga yetkazib, insoniyatlarga dinning haqiqatini tushuntirib, atroflarida u zotga ansor bo'lgan, yonlarida u zot bilan muhojir bo'lgan, u zoti sharifning yonlarida joniyu molini fido qilgan sahobalariga dinni tushuntirib, endi risolatni butun dunyoga tarqatishlik vazifasini olganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda balligh ma unzila ilayk va illam taf'al fama ballaghta risalatah deb Nabiy sallallohu alayhi vasallamga balligh ma unzila ilayk, sizga nozil bo'lgan narsani yetkazing. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bu buyruq, yetkazishliklari buyruq edi. U zot agar risolatni yetkazmasangiz, bu ishni qilmasangiz, siz risolatni yetkazmagan bo'lasiz. Juda katta ish. Payg'ambarning vazifasi risolatni yetkazish edi. Asl vazifani qilmaslik og'ir jazo bilan tahdid e'tibori ehtimoli bor edi. Bu ehtimolni oldini ya'ni olish faqat risolatni yetkazish bilan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam risolat yetkazishlik mobaynida Madinai Munavvaradan turib maktublar yozganlar. Fors podshohlariga, Rim Kisrosiga, o'sha davrning zodagon podshohlariga xatlar jo'natganlar. Shu xatlardan birini Abdulloh ibn Huzofaning qo'liga tutqazganlar. Mana bu xat Kisroga yetish kerak. O'zlari yakka otni minib, uyga kelib xotin bola chaqa bilan xayrlashib, qaytib kelish, kelmaslik aniq emas. Chunki hali aloqalar bog'lanmagan mamlakatlar, boshqa yurt odamlari va ular o'zining mamlakatida podshoh gapi o'tadigan odamlar va ular bir arab qabilasidan chiqqan odamning risolatiga bo'ysunishlikka majbur. Hatto shu gap bor. Ya'ni men dunyo mezonidagi odamlarning tushunchasiga to'g'ri kelishlik uchun, ya'ni to'g'ri tushunishlari uchun, taqqoslashlari uchun misol qilyapman. Misol uchun, hozir O'zbekistondan chiqdingizda to'g'ri borib Trampga xat berishingiz kerak. Sen o'zingni o'ngla, to'g'rilagin deb saroyga, Oq saroyga kirib borishingiz kerak. Pentagonga kirib borishingiz kerak. Abdulloh ibn Huzofa mana shu vazifani olib, farzand zurriyotlarga, xotin bolajaqaga xayr ma'zur qilib, ko'rishsak dunyo, ko'rishmasak oxiratga omonat qoldik deb ketganlar. Otni minib, bismillah deb chopganlar. Kisroni mamlakatiga kirib kelganlar, tilni bilmaydilar, arab o'ziga yarasha to'parliklari bor. Har turli qo'pol kiyimlarni kiyib olganlar. Rim 1,5 ming yillik madaniyat davosidagi odamlar. Madaniyat bizda, san'at bizda degan odamlar. Shuni podshohini oldiga risolat ko'tarib bordilar.
saroyni oldiga kelib shunaqa keldik deganda, u saroyi podshosi Kisro deyiladi o'sha paytda. Kisro bu o'sha nom, podshohning nomi. Atrofiga juda zodagonlarni yig'ib, o'tkazib qabul qildi. Qabul qilganda to'g'ri kirib olganlar, to'poricha bo'lib. Xatni yonidagi odamga ol deganda Rasululloh shaxsan o'zini qo'liga berishlikni aytganlar, o'zini qo'liga beraman deganlar va berganlar. Kisro xatni o'qib, tarjimoni o'qib berganda Min Muhammadin Rasulillah ila azimur Rum Qaysar, ya'ni Rumning kattasi bo'lgan, ulug'i bo'lgan Qaysarga aslim taslam. Musulmon bo'l, salomat qolasan degan xat. Xat tarixiy xat bo'lib turibdi birodarlar. Bu menimcha Topqopida Turkiyada bor bu xat. Nusxa yo'q, Angliyaning qaysidir muzeyida bor. Kisro o'zining nomi ikkinchi o'rinda zikr qilayotganligini ko'tara olmasdan xatni olib yirtib tashlaydi. Jahl qilib baqir chaqir qiladi, xullas Abdulloh ibn Xuzofani chiqarib yuborishadi. U kishi endi o'lsam kerak deb tashqariga chiqib tursalar, hech kim bu kishi bilan e'tibori yo'q. U yo'q bu yoqqa qaraydilar, otni minib suradilar ya'ni. Kisro o'ziga kelib, haligi odamni top deysa, qidirib topisha olmaydi, xullas chiqib ketganlar. Qaytib kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallam, Habibimiz muhtaram sallallohu alayhi zotni oldiriga kirib aytadilar. Rim shunday bo'ldi, xatni parchalab tashladi deganlarida Alloh subhanahu va taolo uning saltanatini parchalaydi dedilar. Dar haqiqat 30 yil o'tmasdan Rim parchalandi. Rimni tiz cho'ktirdi musulmonlar. Abdulloh ibn Xuzofaning keyinchalik Hazrat Umar davrlarida ham ya'ni hodisalar bor. Bu hodisa peshonasidan o'pilishi vojib bo'lgan sahoba degan nom bilan mashhur. Bu kishi yana o'sha Rim askarlari, nasroniylarning bir podshohining, ya'ni qo'mondonining qo'liga tushib qoladilar, asir bir qancha sahobalar bilan tushib qolishadi. Endi ular musulmonlarning zabardast, rijol, qo'rqmas, haqiqiy jasur erkak ekanliklarini eshitib yurishardi. Mana bu hodisa voqeadan ta'sirlanardi. Musulmonlar bilan ko'rishish, ular bilan gaplashish sharaf edi. Sharaf, musulmonlarning izzati mana shu darajada edi. Asirlarni o'ldirmasdan olib kelib, o'sha nasroniy bo'lgan hokim Abdulloh ibn Xuzofani ko'rinishi turishidan o'zini chaqirdi oldiga. Sekin unga qarab aytdiki, nasroniy bo'gin dedi. Seni ozod qilib yuboraman dedi. Deganda u kishi aytdilarki, meni dedilar, tamomila mujodalam iymonim himoyasida. Qanaqasiga endi sen dinimni o'zgartirishni talab qilyapsan? Men dinimni himoyasi uchun yo'lda shahid bo'lish uchun chiqqan odamman. Yo'q dedi. Deganda aytdiki, sen nasroniy dinini qabul qilgin, qizim bor, senga beraman. Taxtimni yarmini senga beraman dedi. Taxtimning yarmi senga beraman dedi. Deganda yo'q dedi kishi. Men dunyoda abadiy qolmaymanki, dinimni almashtirmayman, dunyonga ham kerak emas. Men iymonim himoya. Bo'lmasa o'ldiraman dedi. O'ldiraver dedi. Shunda asir tushgan sahobalardan bir kishini olib keltirdi-da katta bitta qozonga bir yog'ni tagiga olov qo'ydirib qizdirdi. O'ta qattiq qizdirib, musulmondan voz kechib nasroniy bo'lmasang, mana shu yog'da qovuraman seni dedi. Seni ishing dedi u kishi. Shunda bir sahobani shunday tashavordi olovga, ya'ni yog'ni ichiga. Yog' shunaqa qattiq qaynaganidan sahoba yoqqa tushgan zahoti eti etga, suyagi suyakka ajrab ketdi. Shunda Abdulloh ibn Xuzofa radhiyallohu anhu ning ko'zlariga yosh keldi. Haligi zolim to'xta deyishdi. Nimaga yig'layapti? Endi qaytsa kerak. Nimaga yig'layapsan dedi. Deganda Abdulloh ibn Xuzofa radhiyallohu anhu aytdilarki, jonimning bitta ekanligidan yig'layapman. Agar jonim 1000 ta bo'lganda edi, Alloh yo'lida 1000 marta o'ldirilib, yana tiriltirilsam, o'ldirilib, yana tiriltirilsam, bittada hodir yog'ga tushaman, o'sha zahoti dunyodan o'taman.
shunga yig'layapman dedi. Deganda nasroniyning yuragi larzaga keldi. Tan berdi. Haqiqiy yigit erkak shunaqa. Shunda aytdiki, kel meni peshonamdan bitta o'p dedi. Peshonamdan bitta o'p qo'yib yuboraman dedi. Abdulloh ibn Huzofa aytdilarki, o'zimni qo'yib yuborsang o'pmayman dedilar. O'zim uchun o'pmayman dedilar. Birodarlarimni ham qo'yib yuborsang o'paman dedilar. Birodarlarimni ham hammasini qo'yib yuborasanmi, o'paman peshonangdan dedilar. Deganda Nasroniy aytdiki, qo'yib yuboraman dedi. Shunda borib Nasroniy mushrik odamni peshonasidan o'pdilar. Nasroniy ham gapida turdi. Sahobalarni ham qo'shib Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhu ni qo'yib yubordilar. Qo'yib yubordi ya'ni. U kishi borib Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga hodisani aytdilar. Yo'lda ba'zi sahobalar ta'na qilishganini aytgan. Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhu ga ta'na qilishgan. Nimaga o'pasan uni? Shahid bo'lardik o'ldirsa degandek. Bu gap tarqaganda o'sha ba'zilar o'ylaganidek islom nahor qildi degan ma'noga o'xshagan insoniy tushuncha endi bu. U tushunchalardan chiqish uchun Hazrat Umarni oldilariga borishgan. Hazrat Umar aytganlarki, Abdulloh ibn Huzofaning peshonasidan o'pish hammaga vojib bo'ldi deb borib o'zlari o'pganlar. Mana bu hodisa birodarlar musulmon insonning maqsadlarini aniqlab olishligi lozimligini bildiradi. Maqsadlarni aniqlab olishimiz kerak. Shaxsiy dushmanchilik, shaxsiy adovat, insonning shaxsiga tegishli bo'lgan, shaxsiyatiga tegishli bo'lgan narsaning himoyasi birinchi o'rinda bo'lmasligi kerak. Musulmonning hayotida, musulmonning umr mobaynida maqsadi dini bo'lishi kerak. Iymoni bo'lish kerak. Iymonining himoyasiga birlamchi nuqtadan qarash kerak. Qolgan masalalar dunyoda kamchilik, ko'pchilik bo'lib boraveradi. Dinimiz uchun himoyaga turishimiz kerak. Abdulloh ibn Huzofa radhiyallohu anhu ga iymon taklif qildi, boshqa dinga ko'chishlikni. Yo'q dedi u kishi. Joniga tahdid bo'ldi. Yo'q, qo'rqmayman dedilar. Lekin musulmonlarning manfaati uchun bo'lgan ishda ba'zi ishlarni qilishliklari hech bitta insonga, ya'ni malomat bo'lmadi. Bu islomning axloqi, dini. Islomning muhofazasi 5 ta narsaga bog'liq. Muhofazatul xomsa deydi. O'sha 5 ta narsaning muhofazasida shariatning maqsadlari yotadi. Matnlar hammasi shu 5 narsaning muhofazasi atrofida aylanadi. Qur'oni Karimda namozni o'qishlikka buyurish, iymonga tegishli, dinda majburlash yo'q, o'g'riga jazo, mulk daxlsizligi, savdoning halolligi, zinoning haromligi, nikohning halolligi hammasi 5 ta narsaning atrofida aylanadi. O'sha 5 ta narsani muhofazasi uchun maqsadlar amalga oshsa, din himoyasi shu bilan amalga oshadi. Bunga e'tibor qilish kerak. Birodarlar, bugun hozirgi suhbatni sal qisqaroq qilamiz, chunki sovuq yeb qoldim, sovuq ekan tashqari. Endi darsimiz ham bor, inshaalloh robbil alamin. Iloji bo'lsa, kechroq Fiqhul Akbar darsimizdan 22-chi darsni davom ettiramiz. Mana shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hinama raddatu ya rabbal 'ibadi وانتشت روحي